Bugun Vivecraft 3-kanali. Xullas, Vive Gamerga qaytmayman. Shunda bugun выживание qilamiz. Unda boshladik. Xo'sh, mirni ham ochyapmiz. Tez-tez bosak. Suvga tushma. Suvga tushib yubordim-da. Ani Vive Gamer tanisanglar kerak. To'g'rimi? U manman o'sha hozir. Hech kim o'zini tanittirmasa ham kerak o'zi. Xullas, keyin kanalimda endi video qo'yiladi. Shunaqa Vivecraft, Craft G bo'la qolsin. Ismim Craft G endi. Vivecraft endi Vive Gamer endi. Uni endi sotaverishim kerak. Obunachilar ham ko'payib ketdi, o'zidan o'zi ko'payib ketyapti kuniga borgan sari. Xullas, bugun videoni qilamiz. Ikkinchi qism, uchinchi qismlar bo'ladi. Qiziq bo'ladi. Ikkinchi qismlarda odam qo'shiladi. Bitta, ikkita, uchta odamlar qo'shiladi. 5 ta qismli bo'ladi bu faqat. Keyin ko'proq like bo'lsalar, balki 10 ta qismli ham bo'lar. Lekin 10 ta odam qo'shilib video 3 ta, 4 ta yig'ishga harakat qilaman. Unda bugun video qilib olaman. Hozir anaqa qilib olamiz, a. Xo'sh. Taxta chopib olsak. Xo'sh. Tez-tez bo'laylik. Ungacha uy qurish ham kerak hali. Xo'sh, uy qurishni boshladik. Tez-tez uy qursak, qayerdandir joy topib. Ketdim, men uy qurishni boshlayman уже. Tez-tez uy qurib olsam. Xo'sh, tez-tez, tez-tez yur. Tez-tez yur, tez-tez. Xo'sh, tez-tez yurish kerak. Mana shu yerga qursammikan? Yo'q, yo'q, yo'q. Sizlar agar 5 ta like bossanglar, уже ikkinchi qismi ham chiqadi ular. Xo'sh, tez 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 chiq. Ey, kal. Tez chiq. Sakraverasan, ey. Yaqinda men qirol bo'laman, shunaqa video ham chiqadi. Xullas, sinfdosh bilan o'ynaymiz videoni. Uf, chiqolmayapman hech. Vive Gamerda ko'rgan bo'lsanglar, boy va kambag'al chiqdi, ko'ringlar. Ko'rgan bo'lsanglar, agar ko'ringlar oxirigacha baribir ham. Endi Minecraftlar bizada chiqadi, faqat endi unda umuman video qo'yilmaydi-yu, uni sotsam kerak. Menimcha, ham puli bo'lsa kerak. Ko'p obunachi, to'g'rimi bolalar? Xullas, kommentariyaga yozinglar, keyingi video qanaqa bo'lsin deb, faqat Minecraft haqida chiqadi bu video. Bekorga xafa bo'lmanglar, nega Unreal Game degan ismini уже o'zgartirish esimdan chiqib qolyapti. Craft qilishim kerak. Xullas, tez-tez tez-tez yurishim kerak. Mana shu yerga saklayman. Va chiqdim. Xullas, endi biza выживание qilamiz bugun. Uy quramiz, shunaqalar, выживание ekin ekamiz. Xullas, shunaqa ishlar qilamiz, daraxt chopaveramiz, toshlar qaziymiz, shunaqa qilib kuchayamiz. To'g'rimi? Sizlarga ham yoqsa kerak bu. Выживание qilish sizlarga ham yoqsa kerak. 5 ta like yig'sanglar, ikkinchi qism chiqadi sinfdoshim bilan. Xullas, tez-tez. Endi yer qazishimiz kerak, верстак ham yasash kerak. Bo'ldi, ana. Xullas, ana olamiz. Endi bitta кирка yasasak, u yog'ini anaqa qilib ketaveramiz, toshli qilaveramiz hammasini. Xullas, tez-tez uni tosh bor ekan mana bu yerda ham уже. Tez-tez cho'p olishim kerak. Xo'sh, tez-tez tez-tez. Tez-tez cho'p olsa yaxshi bo'lib ketardi. Xo'sh. Mana bu yerda ham chopamiz. Mana bu yerda ham, mana bu yerda ham, mana bu yerda chop. Chopamiz. Chop. Chopdi yaxshi. Chop. Chop. Ishlay turamiz endi yetadi 15 ta ham. Yetki yetmaydimi? Yetmasa kerak. Yetmaydi aniq manimcha. Biz tashlab qolaylik shu yerdan. Xullas, tez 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 tez. Bo'ldi, chiqamiz. Shunda chiqamiz, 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 bo'ldi. Endi nima qilamiz? Pechka yasaymiz. Keyin bu yerga nima qo'yamiz? Yo'q. Taxtadan narsalar ham yasashimiz kerak. Xullas, bolta yasaymiz, кирка yasaymiz. Кирка dan hozir yana tushamiz. Mana buni buzib yuboraylik shuni. Hozir baribir axlatga tashlashim mumkin. To'g'rimi? Xullas, mana shuni ishlatib. Voy, baggi. Baggi ko'rdinglarmi? Tez-tez chopsa yaxshi bo'lib ketardi. Xullas, chop buni ham. Chop. Chop. Xullas, bu yangi video endi. Xullas, qaytaraverar ekanman. O'zi ham jonimga tegib ketgandir. Xullas, tez-tez bo'l. Sigirigacha chopiramiz, a? Tosh qazaveramiz, a? Xullas. Xo'sh. Nega sinmayapti? Boshilla. Xo'sh, buni sindirgandan keyin video yoqaman. Bo'ldi, ana. Bu yerda ham tosh bor ekan-u. Железо yo'qmikan mana shu yerda? Bir qarab tushsam ekan. Sekin tushamiz, a? Sekin, ana, buni ham buzamiz, a? Yo, buni sindirish kerak emas edi o'zi. Uf, kechqurun. O'chirib qo'yaylik shu chetda. Qiyinchilik o'chirib qo'ysa, hech qanaqa hayvon bo'lmaydi. Spam bo'lmaydi. Kechqurun va yoqmaydi. Xullas, chiqib ketamiz, yana chiqib ketish kerak. Bu ham muammo. Chiqib ketish ham muammo. Xo'sh. Ertalab chiqib ketaveramiz, bizga farqi yo'q. Xo'sh, tez-tez chiq. Chiq. Bo'ldi, ana. Endi xo'sh, uy quramiz, ya. Uy qurishimiz kerak. Nega bir joyi bunaqa toshli qolsalar desanglar, tosh quramiz bu yog'ini. Kichkinaroq uy bo'ladi endi. Ana oroldagi yolg'iz joylarda ham mana shu o'zi anaqa edi-yu. Manzara bunaqa qildi. O'sha filmga qaytmayman, bolalar, uzr. Yangi videolar chiqarib bitdi. O'sha Qirol boshidan bitta donadan boshlanib ketiladi. Birinchi qism o'sha birinchi fasl. O'shanda boshlab ketaveriladi. Uzr so'rayman. Yo'qsa videomiz unaqa juda kuchli emasmiz unaqa. Sizlar obuna ham ko'p bo'lmaysizlar-yu. Biz xafa bo'lishimiz kerak o'shaning uchun sizlardan. Sizlar bo'lmaysizlar o'shaning uchun. Bo'lganinglarda hozir shu qirolicha qiziq bo'lib chiqaverardi. O'sha qiziq bo'lib ketardi borgan sari. Bilsanglar, bizga ham qiyin video olish. Sizlar bilmaysizlar, tushunmaysizlar-da videolarni. Sizlar oldin video qo'yinglar. YouTube'da akkaunt ochib video qo'yinglar, keyin bilasizlar unaqa layk kelmasligini. Qiynalib o'tirasizlar yig'lab, layk kelmaganidan. Shuning uchun layk bitta muammo emas u. Bitta layk bosib qo'ysanglar, osmon o'zilib yerga tushmaydi. Mana hozir osmon turibdi shundoq ham. Bitta bosib qo'ysanglar muammo emas u sizlarga. Yoki nimadirlar ko'payib kamayib qoladimi? To'g'rimi? Nimadirlar ko'payib kamayib qoladimi? Bola uzr. Voy. Xullas. Ey, nega miyam ketyapti? O'sha ketyapti. O'chi. Ne qotdi bola? Xayrlash payti shekilli. Oyoq qotmadi, bo'ldi, yaxshi. Xayrlash, mana shu uyni qurib xayrlashamiz. Ey, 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 ey. Ey, ey. Deb qo'ymaymiz, ana endi qanaqa qilamiz? Eshigi qayerda edi ya? Eshigi qayerda edi? Mana kechyapti, bo'pti, уже telefon qotyapti уже. Xayrlash payti kelibdi rostdan ham. Xayr. Sizlar bilan o'sha Craftchi bola. Hammaga xayr. Sizlar bilan Craftchi. Sog' bo'linglar. Bo'pti. Vahshiy qiynalib ketar ekan. Xullas, bo'pti.